Salom, do'stlar, mana bugun sotuvda Nexia bir avtomobilimiz variantga chiqadi. 2005-yilda ishlab chiqarilgan, Sons motor. Mashinamizni xarajatlari yo'q. Usti yengil asfalt bo'lgan. Mashinamiz holatlari juda ham yaxshi holatda turibdi. Yumshoq balon, salonlar чехол, полик lar taqib qo'yilgan, barlar tashib qo'yilgan. Salonlari полный Nexia 2 salon qilingan, торпедка lar qo'yib, чехол, коврик, полик tashib qo'yilgan. Mashinamizni пробег i 433 ming yurgan, metan gazlar установка lar qilingan, 3 tali temir gazlar qo'yilgan. Mashinamizni tan narxi 42 million so'm, boshlang'ich to'lovi 10 million so'm, oyiga 2 million 200 ming so'mdan 2 yilga chiqadi, 1 yilga 3 million 500 ming so'mdan chiqyapti. Kimga qiziq bo'lsa, manzilimiz prospekt, Almas kafe ro'parasida ofisimiz. Telefon raqamlarimiz 94 344 81 11 raqamlarga aloqaga chiqib, baraka qilishlari mumkin. Mashinamizni variantga Samarqand, Guliston, Sirdaryo, Jizzaxni hamma tumanlariga beramiz. Kelinglar, ko'ringlar, ma'qul kelsa, baraka qilib olib ketsalaring bo'ladi. Sog' bo'linglar.